San dokumenting o'zi просроченный, sanda qizil pasport ham bo'lmasa kerak o'zi. Bilmadim, aka, bilmadim. O'shaning uchun darvozadan tashqarisiga chiqmaysan san. Ko'k pasport bilan qo'ymaydilar seni. Shunday, Bu yoqqa shunday. uchiradilar seni. U aniq u. Tochog'im, agarda sen российский гражданство olgan bo'lsang, seni уже давно Ukrainani tagida anavi nima, Jimini bojasi kim edi u? Mirzoga o'xshab o'lib ketgan bo'larding sen, bo'qingni yeb. To'g'ri. Sen ko'p bu yerda сухарица qilib yotibsan. Opangni sikijani мусор. Bir zamon botir o'ynaysan, bir zamon anavi gandoningni o'ynaysan boyagi. Nima u? Gredimi nima edi u? To'g'ri, to'g'ri. El rahmat, og'alarim, tan joyinglar sog' bo'lsin. Pubingmi, xuybingmi? Uni orasida ani rezinka omnam sikib qo'yasan. Sholt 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 ettirib. Yo'q, lekin aka, uni tashladim, lekin uni tashlab yubordim, aka. Unaqa narsa qilmayapman. Unaqa narsa qilmayapman. Значит, ko'tsan sen. Значит, ko'tsan. Значит, ko'tsan sen. Значит, ko'tsan. Да, sen Qanday chunki tushuntirsam ekan? Hozir problemada tushuntira olmaysan problema sen. ko'p. Sen ey, u narsani tashlab yuborgan bo'lsang, sen qizlar bilan yurmaysan. Hali yosh yigitsan. 30 yoshingdan o'tgan bolasan sen, masalan-da. 34 mi? Necha yoshingdasan sen hozir? Sen qanday Yo'q, sen yo Drach Kapursan sen, Drach Kapur. Drach Kapursan sen. Yo bo'lmasa rezinkani yirtib tashlading sen, pangni sikim мусор. Jim, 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 jim. Unaqa narsalar, savollar kerak emas. To'g'ri. 18+ To'g'ri. Yo gaplar kerak Drach emas. Kapursan sen. Yo bo'lmasa o'sha rezinkani yangisidan заказ qilgansan sen o'sha odamga o'xshaganini, odamga o'xshaganini. Uni pasaytirib qo'ysan sen hozir, o'zini chiqazib. Kechqurun efirni o'chirib qo'yasan-da, PUBG yonib turaveradi. PUBG o'ynab sekin надувной dan topgansan sen. Deb omundan uxlab tekshirasan da. Sekin sekin yana водопровод dan vannada dushovanga kirgizib yuvib ommuni yana damini chiqarib o'rab qo'yasan, birov kelib qolsa ko'rib qolmasin deb. Aniq. Aa, bolam ey. Sen o'zi yangini olgan bo'lishing kerak, потому что internetda tarqab ketdi-ku korobkada boyagi. Oyoqlari ham bor, chakkasi bundoq bundoq qilsang og'zi kattalashib kichrayib tishi bor rezinkadan tirnamaydigan. U hamma narsani o'zi sen olgan bo'lishing kerak.